Sening buni qili do'sting. Jonim, men обед qilyapman. Siz ham обед qiling, och yurmang. Ey, men просто sevaman. 5 ga 5ga o'tirsasan, tayyor, tayyor. 5 ga 5 emas, 4 ga 4. Qani ayt. E, qizchamni ukasini botanikadan darsi bor ekan, o'shanga yordam berishim kerak man. Bizachi. E, man sanglar deganman, man sizlarga контр boraman deganim yo'q, shunaqa qilmang. Mashinadan tushadi. Tush! Tush mashinadan, san ham tush. San kim bu вообще birinchi marta ko'raman. Tush нахуй. Tush, ko'tingga tiq manga. Kontrchilar bilan yobani urib. Massaj olaman, rasm bo'yicha. Asalligi bormi? Assalomu alaykum. Ana sizlarga erkak kishi massaj qilmaydimi mabodo? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Kiring. Yo'q. Ha. Erkak kishi yo'q ekan, ketaman, ha, jonim, siz bilan Kir. qizcham bilan gaplashib. Bazar topdik, bunaqa massaj xonani. Yo'q, video. Okey. Man xiyonat qilmayman. Quskim kelyapti senga qarata. O'l bu kuningdan, vayinchilar vayn chiqardi sanaqingga. Seni buni quli sanga tegishli ekan. San o'sha. Зато endi hamma joy bor bilaman sizlar bilan. Ketdik, давай, sauna boramiz, sizlar bilan birga basseyn boramiz. Man san bilan kuchuk bilan bir joy borsam. San uyalmaysanmi? Tam 100% ishonadilar. Qulbachcha yur chiroq. Zo'r-ku, man sevaman-da, hay. هوا هوا یه هوا یارم بیاید هوا.